Salardagi ikkita obyektimiz. Bu obyektimizni 145 000 deyapmiz, buni 177 000 deb qo'ygan edik. Bundan bitta oldingi videoni ko'rsanglar, полный обзор i bor. Lekin narxini yana tushirdik, 165 000 deyapmiz. Bunaqa narx topishinglar juda yam qiyin bunaqa sifatli qurilgan uchastka uchun. Lokatsiyasini eslatib o'taman: Сельхоз institutidan 2 kilometr kirganinglarda, мост dan o'tasizlar, Bo'zsuv мост i bor, chap qo'ldagi birinchi ko'cha. Так, 207 sotix, orqasida ham hovlisi bor, 250 kvadrat metr, yaxlit podval, ikkita санузел. Ishlatilgan materiallar faqat Begobod armaturadan ishlatganmiz, termog'isht, romlari Engelberg. Judayam sifatli qurilgan bu obyektimiz. Ha, keyin video bor, boshidan oxirigacha videolarni olib qo'yganmiz, qurilish protsessini. Yonidagi obyektimiz 145 000 deyapmiz. Farqi nimada? Kafel qilinmagan, keyin ichkari tomon оттечение qilinmagan, keyin mamti tunkabon qilinmagan. Buni ham orqa tomonida hovlisi bor, летний кухня lar. Bir xil material ishlatilgan, faqat farqi mana shu uchta narsa qilinmagan. Shoshilib qolinglar, bunaqa narxi topishinglar judayam qiyin.